Men har tong shunchaki ko'zlarimni ochganim uchun Allohga cheksiz shukronalik keltiraman. Nafas olayotganim uchun shukronalik keltiraman. Mana yer yuzida oyoqda yurib turganim, sog'lom tanam, rizq boyliklarimga boricha shukr qilaman. Qancha bo'lsa shunchasiga. Kimdandir kam, kimdandir ko'p deb hech kim bilan o'zimni solishtirmayman. Ya'ni qanday bo'lsam, shundayligimcha o'zimga borligimcha shukronalik keltiraman va har bir insonning o'zining hayotiy dasturi va o'zining yo'li borligini tushuna olaman. Shuning uchun men o'zim uchun o'zim baxtliman. Men hech kim bilan o'zimni hech qachon solishtirmayman va men bundan baxtiyorman. Har bir insonning o'ziga xosligi, o'zining hayot yo'li bor. Men buni borligicha qabul qilaman va Allohga shukronalik keltiraman. Cheksiz shukrlar bo'lsin Allohimga. Men bu yer sayyorasida mavjudman va o'zimga xos o'z yo'limda va imtihonlarimdaman. Allohga shukronalik keltiraman.